Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni O'zbekistonda futbol bemalol tanqidiy fikr aytiladigan maydonmi degan savol ustiga qurdik. Ozodlikning qurultoyi dasturida o'zbek futboli maydoni O'zbekistonda yagona so'z erkinligi hududimi degan savol javobini siz bilan birgalikda muhokama qilamiz. Eshittirishda futbol borasida tanqidiy fikrlar bilan tanilgan jurnalist Bobomurod Abdullayev ishtirok qilmoqda. Endi shu bilan birga mana futbol haqidagi qator bloglarni muallifi Malik Mansur Germaniyaning Hamburg shahridan eshittirishimizda qatnashyapti. Malik, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va eshittirishdan sal oldin biz futbol sohasidagi jurnalistlardan biri Farhod Norbo'tayev bilan gaplashdik. Farhod Norbo'tayev hozir mana Lokomotiv Nasaf bo'yicha futbol musobaqasi boshlanishi uchun o'shani ketayotganligini uzrini aytib, oldindan yozib olishimizni so'radi fikrlarini. Demak, Farhod Norbo'tayev ham eshittirishda ishtirok qiladi. Endi eshittirishimizga nima bois bo'ldi desak, futbol bo'yicha 2014 yil Braziliyada bo'ladigan jahon chempioni play-off bosqichi javob uchrashuvida O'zbekiston milliy terma komandasi Paxtakor stadionida Iordaniya terma jamoasini qabul qildi va penaltilar seriyasida 9-8 hisobida mag'lubiyatga uchradi va o'yinni qo'shimcha belgilangan vaqtda Paxtakor markaz stadionida chiroq o'chib qoldi. Bu munozaralarga sabab bo'ldi va bu munozaralar o'zbek matbuotida ochiq oydin muhokama qilinmoqda. Hatto bunga bag'ishlab mana rep qo'shiq ham aytilibdi. Ura! Futbolchilarimiz jahon chempionatiga chiqishdi. Va qachon biz ham shunaqa deb baqirar ekanmiz, ha? Qilma o'rta o'rganib qoldim. Bilasanmi qanaqa ishonganim uchiga nech pul yutqizdim bilasanmi? Hey, yutib boring. Jahon chempionatiga borib ustida Braziliyada bittadan marusda yalab kesinglar maylidi. Ha, mana tema eshitinglar, futboldan siqilganlarga bag'ishlanadi. Chempionatga chiqa olmagan futbolchilar deb alamdan yo'q. Turib qiynalib bilet oldik. Braziliyaga boromasdan yana shu yerda qoldik. Koreya Eronni o'yinini ko'rdik. Qaysi kallay bilan yana o'zingga gol urdik. Bo'lak kerakmi qurib berdik. Fanat bo'lib turib berdik. Hali ham shu ahvol. Qarochi taqilga tamirdik. Yugurishingdan foyda yo'q, udarlardan foyda yo'q. Amallab yutganing 5-ga 1dan foyda yo'q. O'zbek reperlari, demak, o'zbek futbolchilarini hajib qilib rep ashulasi aytishgan. Endi eshittirishni Toshkent bilan boshlasak, Toshkent boshlab bersa odatdagiday. Bobomurod, endi sizni fikringizcha futbolchilar jon jahdini berib, yugurib, yortib o'yin ko'rsatishdi. Endi ularning ustiga yana yutqizgan odamning ustiga yana tushib hazil mazah qilish qanchalik o'rinli deb o'ylaysiz? O'rinli, o'rinsizligi u futbolchi nuqtai nazaridan olib qaralishi kerak. Qaralsa, u masalani muhokama qilsa bo'ladi. Yutqizdimi? Yutqizgandan keyin muxlisni haqoratiga ham, ijodkorlarni hajviga ham, boshqa narsa, jurnalistni tanqidiga ham chidashlari kerak. Endi mavzu mana shu, jurnalistlar bemalol tanqid qilyapti. Ya'ni O'zbekistonda qishloq xo'jaligini, paxta sanoatini, prezidentni qizlarini, nevaralarini, xotinini, Gulnora Karimovani muhokama qilish mumkin emas, lekin futbolni bemalol muhokama qilsa bo'ladi. Buni boisi nima? Ya'ni bir so'z erkinligini yagona hududimi, ya'ni O'zbekistonda futbol haqidagi jurnalistika? Endi futbolchilarni, futbolni tanqid qilsang, senga hech qanaqa bir ta'qib, jazo yo'q O'zbekistonda. Chunki futbolchilarni tanqid qilgan hech qanaqa aslida to'g'ridan-to'g'ri siyosatga aloqasi bo'lmaganligi uchun bu futbol sohasidagi jurnalistika ancha erkin. Oldin bilasiz, inson huquqlari, iqtisodiyot, siyosat bo'yicha maqolalar yozardim, keyin bir muddat bu sohalar tamoman yopilib umuman ruxsat qolmagandan keyin mana shu futbol jurnalistikasida jurnalistik faoliyatimni davom ettirishga qaror qildim. Chunki aytishadi-ku, baliq chuqurroq joy qidiradi, jurnalist esa erkinroq joy deb. Eng erkin joy hozir O'zbekistonda mana shu futbol jurnalistikasi sohasi. Har holda millionlar tomosha qiladigan bir o'yin va bu millionlarning qayg'u alamlari, tashvishlari mana shu futbol stadionida ifoda qilinadi degan fikr aytiladi. Bu gapni Aziz Nesin aytgan, o'zini futbol qiroli degan romanida aytganki, odamlar futbolga o'sha hakamni so'kish uchun emas yoki o'yinni ko'rish uchun emas, balki o'zini ichiga bostirilgan siyosiy isyonini ifoda qilish uchun boradi degan gapni aytgan turk yozuvchisi Aziz Nesin o'zini futbol qiroli degan romanda. Endi biz Farhod Norbo'tayevga ham telefon qilib, futbol jurnalistikasi erkinmi degan savolni so'radik. Farhodning javoblarini eshitib ko'rsak. Jurnalistikasi erkin, sababi bu o'sha matbuotda ham, ayniqsa internet saytlarda o'zini faoliyatini ko'rsatib turibdi. Oddiygina misol, o'sha terma jamoa Qatar bilan 5 yil hisobida yutgandan keyin ham
jahon chempionatiga chiqish masalasini hal qilolmagandan keyin bu yerda jurnalistlar o'zini faoliyatini ko'rsatdi, o'zini ijodini o'zini umuman mustaqil fikrlash erkin ekanligini ko'rsatdi. O'shanda terma jamoa murabbiyi haqidagi turli xil materiallar, fikrlar bemalol bayon qildi. Buni hamma ko'rgan. Bugun kechagi o'yindan keyin ham to'g'ri oldim deb bo'lmasdan nisbatan sezilarli darajada o'sha fikrlar bildirilyapti ochiq va ojiroq. Lekin 100% deb bo'lmaydi. Farhod Norbo'tayev fikrlari edi. Farhod Norbo'tayev O'zbekistonda jurnalistika, ya'ni futbol jurnalistikasi erkin, lekin 100% emas degan fikrini ifoda qildi. Endi mana eshitirishimizdan Malik Mansur ishtirok qilyapti Hamburgdan. Malik Mansur, siz nazaringizda O'zbekistonda futbol jurnalistikasi erkinmi, mukammalmi, professionalmi? Sizning bir ko'z qarashingiz bormi mana shu borada? Malik. Albatta, mening fikrimcha O'zbekistonda futbol jurnalistikasi nisbatan erkin. Futbol bo'yicha yozadigan jurnalistlar har holda qaysidir ma'noda o'zlarini erkinlik chegarasi qayergacha ekanligini yaxshi bilishadi va mana shu chegara oralig'ida yozishga harakat qilishadi. Chunki ya'ni chegaralangan jurnalistika baribir. Ya'ni bu chegara bilasizmi qanday chegara? Bu chegara bir ixtiyoriy qo'yilgan chegara deb o'ylaymanman. Chunki jurnalistlar aynan bilishadi, ya'ni qaysi bir chegaragacha borish mumkinligini, xususan futbol sohasida ham, chunki rostdan internet saytlarida, ya'ni futbol saytlarida ba'zan nihoyatda bir ijtimoiy muammo ko'tarilgan, garchi gap futbol haqida ketsa ham, maqolalar chop etiladi va shu nuqtai nazardan aytmoqchi edimki, har holda masofani, ya'ni erkinlik chegarasini, masofasini jurnalistlarning o'zlari yaxshi bilishadi va mana shu masofada yozishga harakat qilishadi. Endi mana nimadan so'raylik? Bobomurodning o'zidan. Bobomurod, mana shu tahqiq chegaralar nimadan iborat? Masofa nimada aks etadi? Mana shu masofalar, chegaralar, tahqiqlar agar bo'lsa. Tahqiqlar nima deydi? Rasmiy tahqiq hech qayerda yo'q, lekin oxirigacha shu muammolarni tub ildiziga yetib yozaman desangiz, o'sha yozgan narsangizni saytlarni o'zi chiqazmaydi. Biladi, siyosatga tegib ketibsiz deydi. O'shaning uchun chiqarmaydi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda, boshqa bloklarda chiqarsa bo'ladi. Shu Malik Mansur to'g'ri aytayapti. Jurnalistlar o'zlari bilib, o'zlari ixtiyoriy ravishda o'zlariga ma'lum chegara qo'yganligi to'g'ri gap shu. Lekin vaqtida men hozirgacha ham juda keskin maqolalar yozganman, yozyapman. Shaxsan o'zimga taqiq, bosim o'tkazilgan, o'tkazilmagan men o'zimga. To'g'ri, stadionga borsang, federatsiyaga borsang yomon ko'z qarash qilishadi, dushman sirab sizga munosabatda bo'lishadi, lekin ochiqcha bir narsa qilmaydi hech kim. Endi mana Hojiboy Tojiboyni rahmatlik hajirlari bo'lgan, o'zbek futboliga atalgan hajirlari, mana shu hajirlarni eshitib ko'rsak, ya'ni bu qanchalik achiq hajirlar edi, qanchalik haqiqat bor edi va bu qanchalik qabul qilindi futbol ishqibozlari, futbol rahbariyat tarafidan. Bu ham endi so'z erkinligi doirasidagi bir hazillar, o'sha so'z, hazil, bir adabiyot tarzidagi narsalar. Hojiboy Tojiboyni futbol haqidagi hazillarini eshitib, eshitirishimizni davom ettiramiz. Mana stadionlarimiz bor. O'shalarga erish sportchilarimiz yo'q hozir. Mana boksyorlarimiz bor, lekin zo'r futbolchilarimiz yo'q. Mana O'zbekiston terma komandasi bu yil jahon chempionatida qatnasha olmadi. Qatnasha olmaydi endi. Nima sababdan? Chunki yo'q hech kim. Yangi yer komandasi tarqab ketgan, o'rni fermerlarga bo'lib berdi-ku. Xullas, unisi ham unday bo'ldi, bunisi bunday bo'ldi. Bitta Mirjalol Qosimov bordi, u ham pensiyaga chiqib trener bo'lib tutilibdi. Chunki Mirjalol Qosimov bir o'zi zo'r o'ynagan bilan qolganlar bo'lmaganiga chatoqda. Mana televizor ko'rib o'tiring, bizgilar tepadi. Valatan tepasidan 20 metr balandlikdan o'tib ketsa, yana futbolchilarimiz qanday qilib qoldi? Deb qoldi. Yeh, super. Xuddi sal qolgandek gol bo'lishi kerak. Oho, u yoniga ham bormadi, yaqinlashmadi-yu. Ustiga yana bitta g'alata qo'ysang ham uni tepasidan o'tib ketadi. Yana orqasiga qarab-qarab qoldi. Eh, ketib ketadi deyapti. Bunaqa moment birinchi marta bo'lishi mana dedi. U undan ham oldin, undan ham baland ketayotganda u. Qarshi turgan yerda tepaga qarab tepkiman shunaqasiga. Bora to'g'ri aldirgan. Bunaqa futbolistlar bizga kerak emas.
zor o'ynagan paytlar ko'p bo'lyapti. Ayniqsa katta-katta mamlakatlarni terma komandasi kelib qolsa O'zbekistonga. Sportni komandalar, so'zni komandalar hammasini qo'sh tegmasin. Enasini ko'rsatib chiqarib olyapti. Enasini ko'rsatib chiqarib olyapti. Lekin o'zlari ham chetga chiqsa, enasini ko'rib qatib kelyapti-da. Rahmatli Hojiboy Tojiboyni nimalar edi? Bu hazillar edi. Bobomurod, endi bu hazil ortidagi zil haqida gaplashsak, ya'ni mana shu hazillar o'sha futbol rahbariyati tomonidan normalni qabul qilinganmi yoki ularga og'ir botadimi bu narsalar? Ular eshitaveradi, lekin chora ko'rmaydi hech qachon. Ya'ni sizni maqolalaringizda ham shu haqda gap yozildimi? Yozyapsiz. Mana shunaqa o'yinlar haqida. Sizning kim farqi nima masalan? Mana shu qiziqchini gaplarda. Menikini farqi shundaki, men ochiqcha keskin tanqid qilaman va nima deydi, kulgiga burmayman. Meni auditoriyam tor, misol uchun internetda o'qiydigan, gazetada o'qiydigan doirada futbolga qiziquvchilar Hojiboy Tojiboyevniki kengroq tarqalgan, shu farqi. Lekin nima deydi, maqolalarimizni o'sha federatsiya rahbariyati o'qiganlarini bilamiz. Hattoki bir marta reaksiya bildirganini ham o'z ko'zim bilan majlisda o'tirganda o'zim ko'rganman. Amaliy choralar qilinmaydi baribir bizda. Qanaqa reaksiya bildirgan? Nimaga reaksiya bildirgan, masalan? Qanday bo'lgan? Bir maqolamda O'zbekiston futbol federatsiyasini zimiston qoplagan yirtolaga o'xshatdim. Yirtolada qorong'uda ish bitirish oson, bilet sotsa bo'ladi, ustiga pul qo'yib degan gaplarni ochiqcha yozganman. Keyin ertasi 3 kundan keyin majlis o'tganda federatsiya prezidenti Mirabror Usmonov mana bir jurnalistimiz bizani idorani yirtolaga o'xshatibdi. Ulardan xafa bo'lmaymiz. Hamisha hurmat qilamiz deb degan ma'noda bir og'iz aytib o'tib ketgan. Ya'ni o'qir ekanlar haqiqatda. Mana shu narsani o'zi ham, demak, boshqa mulozimlardan farqli bo'laroq O'zbekistondagi futbol mulozimlari tanqidga chidamli, tanqidga toqatli degan bir xulosa chiqyapti. Mana Malikjon, sizni fikrlaringiz qanaqa? Mana bu o'zbek futbolining ahvoliga kulaylikmi, yig'laylikmi? Bilasizmi, men o'zim futbolga qiziqishni to'g'rirog'i aynan jurnalistikadan boshladim. Ya'ni ko'proq futbol jurnalistlarining maqolalarini o'qib boshladim. Bobomurod boshida ham vaqtida aytib ketdi, rostanam futbol haqida yoziladigan maqolalar jonli, odamning e'tiborini tortadi. Mana shu orqali futbolga qiziqishim ortdi. Men yaqin 2 yildan buyon kuzatib kelyapman. Shuning uchun albatta menda ehtimol vaziyat haqida bir qadar mukammal tushuncha bo'lmas. Lekin aytmoqchi edimki, bugungi kunda rostdan ham jurnalistlar yozayotgan maqolalar futbol haqidagi o'sha mutasaddilarni ham qaysidir ma'noda toqatli bo'lishga o'rgatyapti. Men masalan Bobomurod yozgan maqolani o'qiganman. Shu O'zbekiston futbol federatsiyasi haqida, uni faoliyati haqida va umuman federatsiyaning deylik o'sha xalqaro maydonlarda umuman O'zbekiston milliy terma jamoasining manfaatlarini himoya qilish bir suslik qilayotgan haqidagi achchiq maqolalarni o'qiganman. Rostdan ham aynan nishonga uradigan maqolalar mutazaddilarni qaysidir ma'noda bu tanqidlarga nisbatan toqatli ekanligi faqat bir narsani ko'rsatadi, chunki bu narsa matbuotda chiqyapti, ya'ni matbuotda bosilyapti, bu matbuot o'sha yo'lchida davom etyapti. Ya'ni bu borada sport jurnalist qaysidir ma'noda o'zini missiyasini o'tayapti demoqchiman. Aynan mana shu uchun qaysidir ma'noda o'sha mutasaddilar toqat bilan yondashishga majbur. Endi futbol o'yini, Malikjon, bu ikki taraf o'yini, ya'ni tarafma taraf o'ynaladi. Bir taraf komanda bo'ladi, uni ishqibozlari bo'ladi, bir taraf yana komanda bo'ladi, ishqibozlari bo'ladi va tarafsiz jurnalist bo'lish ancha qiyin bo'lsa kerak har holda. O'yindan kelib chiqadigan bo'lsa, o'yinni mohiyatdan kelib chiqadigan bo'lsa, mana Farhod Norbo'tayevning fikrlarini eslasak, mana shu tarafkashlik qanday aks etyapti futbol jurnalistikasida? Farhodjon, futbol jurnalistlar tarafma taraf qoladi. U faqat qaysi kimnidir yaxshi ko'rsa, o'sha maqtab oladi, kimnidir yomon ko'rsa, o'shani tanqid qiladi. Buni o'sha yuqorida ta'kidlaganimda o'sha Abramov, Qosimov va Abramov maqolasi bir yo'qdan oldin ko'rsatib bergan, kimdir Abramovni maqtab uni zo'r desa, ikkinchi o'rin Abramov, Abramovni tanqid qilgan. Ya'ni haligi ikki xil oqim desa ham bo'ladi, shuni ajralib qoldi. Kimgadir paxtakorni tanqid qilsangiz, o'sha jurnalist paxtakorni yaxshi ko'rsa, bu paxtakorni o'sha paxtakorni tanqid qilgan odamga
diye yazıp çıkardı. Öte aksinçe. Bütün şendey. Tarafına taraf. Bu demir sebebi insanla kamuoyu akılabilen bu konuları. Şu hemen jurnalist paylaşsa bu işe gerek yok. Bu tamamla kan, bu tamamla yollamazsa vakıfeti yol çıkarak. Futbolcu analizkesi şu nasıl yok olup bana. İlk kez maç tamamına mumma boktu. Farhat Norbutay fikirler edi. Bomurat sizin fikriniz kanaka indi. Mana şu tarafsız jurnalistikanın imkanı var mı? Futbolunu yoratarken. Siz mesela o vatanperverlik noktaya nazardan hem Yordaniya futbolcularına yan basmıyorsunuz. Köprak şu özünüzün futbolcularınız gol urgan da köprak kursan bulup şunu yazsayız gerek. Yani bu kanaka kılıp neutral, tarafsız, betaraf jurnalist buluşu mümkün. Futbol jurnalistikası da. Birinciden futbol jurnalistikası da betaraf buluş güdem ağır. İkinciden men shaxsan maqola yozganimda muxlislik hissiyotlarimni, muxlislik nimalarimni, tarafimni yig'ishtirib qo'yib keyin yozishga harakat qilaman. Lekin terma jamoa masalasiga yoritilganda men albatta terma jamoa manfaatlari uchun yozaman. Siz aytayotgan muammo futboldagi muammolarni, milliy futboldagi muammolarni yoritishda betaraf bo'lish oson. Siz aytayotgan betaraflik O'zbekiston Iordaniya o'yini bo'lsa, tortishuvli vaziyat bo'lsa, o'sha tortishuvli vaziyatda O'zbekiston tarafini olsamman, noxolislik qilib yoki tarafkashlik qilib. Ana o'shanda bu men uchun muammoga aylanadi. Misol uchun hakam O'zbekiston foydasiga nohaqdan raqib darvozasiga penalti belgilasa, men jurnalist sifatida shu o'yindagi takror vaziyatlarni, povtor epizodlarini ko'rib, o'rtoqlar, penalti yo'q edi. Biz penaltiga haqli emas edik, lekin hakim bizni foydamizga berdi penaltini. Biz noto'g'ri belgilangan penalti tufayli gol urdik va yutdik desam, men betaraflik qilgan bo'laman. Men haq gapni aytgan bo'laman. Lekin vatan xoini, terma jamoani yomon ko'radigan odamga chiqib qolaman muxlislarning ko'z o'ngida-da. Shuning uchun futbol jurnalistiga juda ham qiyin. Auditoriya keng, millionlab odamlar terma jamoaga, jamoaga muxlislik qiladi. Ana o'shalarni qarshisida haq gapni aytish juda ham odamdan qat'iyatlik, sabr toqat va juda katta jasorat talab qiladi. Endi Malik Mansur biz bilan aloqada. Mana Malik, siz Germaniyadagi futbol jurnalistikasidan ham xabaringiz bor. Germaniyada ham futbol rivojlangan, Yevropacha futbol. Shu ma'noda u yoqdagilar ahvol qanaqa? Futbol jurnalistikasi qanday bo'lishi kerak o'zi? Uni bir jahon andazasi qanaqa? Shu taraf kashlik masalasi qanaqa? Masalan, kuni kecha Toshkentda svet o'chib qolganda nemis kommentatorlari shu O'zbek stadionining ustidan kulib o'tirishdi, oshkora kulib, qazilmaza qilib o'tirishdi. Bu narsani eshitib siz ezilmadingizmi? Mana shu savollarga javob bersangiz, Malikjon, sizdan eshitamiz. Bilasizmi, to'g'risman, Germaniyada sport jurnalistikasi qanaqa ekanligi haqida mutlaqo kuzatganim yo'q. Bu haqida unchalik tushunchaga ham ega emasman, lekin o'zimizdagi vaziyatni, ya'ni siz aytayotgan o'sha taraf qarshilik haqida kuzatib boryapman. Gap bu yerda ko'proq Mirjalol Qosimov va Qosimovchilar yoki Abramovchilar emas. Bu yerda gap aynan milliy terma jamoaning o'yin usuli haqida yanglishmasam boryapti. Ya'ni o'sha Qosimov tamsil etayotgan usul va Abramov tamsil etayotgan usul haqida tarafdoshlik boryapti va man nazarimda buni biron bir yomon tomoni yo'q deb o'ylayman. Chunki har holda fikrlar qarama-qarshiligi bor. Mana shu qarama-qarshilik asli o'zi rivojlantirish kerak edi. Albatta, bu qarama-qarshilik doirasida bildiriladigan fikrlarga federatsiya quloq tutganda yoki o'rganib chiqqanda, albatta bu shu terma jamoani rivojlanishi uchun xizmat qilish kerak edi. Malik, rahmat. Demak, O'zbekistonda futbol bemalol tanqidiy fikr aytiladigan yagona maydonmi degan savol javobini birgalikda izlayapmiz qurultoy eshitirishida. Mana eshitirishimiz boshida turk yozuvchisi Aziz Nesin'ni Futbol Qiroli degan romanidan ba'zi fikrlar keltirdik. O'sha romanda aytilishicha, hajv qilinishicha, o'sha Turkiya bosh vaziri qaysidir bir sport sharhlovchisiga o'sha Turkiyadagi bir ordenni beradi. Aytadiki, sen bir yil davomida odamlarni siyosatdan chalg'itib turganing uchun rahmat senga. Chunki odamlar futbolchi qayerda to'p tepish kerak degan masalani muhokama qilib, Turkiya iqtisodi siyosatdan chalg'ishdi degan fikrni aytadi. Shu modda ataylab ham mana shu futbol jurnalistikasiga rivojlanishiga yo'l qo'yib berilmayaptimi, Bobomurod?
ya'ni odamlar chalg'isin, siyosatni muhokama qilmasin, iqtisodni muhokama qilmasin, gaz yo'qligini, suv yo'qligini, paxtaga majburiy olib chiqishlarni muhokama qilmasin, Andijon fojiasini muhokama qilmasin, lekin paxtakorni, navbahorni muhokama qilsin degan bir iddao, bir niyat yo'qmi? Men O'zbekiston rahbariyatining nega bunday yo'l qo'yib berayotgan, nima niyatda yo'l qo'yib berayotganini bilmayman, chunki niyatlar haqida men biror bilgiga ega oladigan bir noyob xislatlarim yo'q, ilohiy xislatlarim. Folbin emasman deng. Bir folbin emasman, bir nima deydi, telepat deymi, unday qobiliyatlarim yo'qligi uchun men o'zimni mantiqiy oddiy insoniy mantiqdan kelib chiqib aytadi, o'zimni xulosalarimni aytishim mumkin bu borada. Menimcha futbol jurnalistikasi bilan shug'ullanishga nimalarni vaqti yo'q davlatning. Ular asosan mana shu siyosiy, iqtisodiy jurnalistikaga berilgan, o'sha yerda markaziy gazetalarda biror narsa chiqib ketmasligini ko'proq nazorat qilishadi. Futbolni to'g'ri qaysidir mamlakatlar xalqni siyosatdan chalg'itib turish uchun odamlarni futbolga jalb qilib, futbolni ommaviylashtirib, siyosatdan uzoqlashtirish bor holat. Lekin meni shaxsiy fikrimcha O'zbekistonda bunday holat yo'q. Nimaga desangiz, men o'zim bir necha bor, ayniqsa Vodilga futbol uchrashuvlariga borganimda ko'rganman. O'sha o'yinni xavfsizligini o'z zimmasiga olgan shtab boshlig'i deydi, bu ichki ishlar odamlari bo'ladi. O'shalar yoki bo'lmasam jamoa vitse-prezident, prezidentlari, o'sha hokimlar ochiqdan ochiq aytganini eshitganman. Qani edi iloji boricha shu stadionimizga odam kam tushsa, Navbahorning o'yinini Namanganda bo'ladigan o'yinni Samarqandga ko'chirsak, Samarqanddagi o'yinni Namanganga ko'chirsak-da odam kirmasa biz ham tinch uxlardik deb. Bular yalqov tanbal, ishdan qochganligi uchun aytgan bu gaplarni. Ishdan qochganligi uchun aytgan bo'lishi mumkin, to'g'ri, lekin bugungi kunda hozirgi siyosiy rahbariyatga katta millionlab olomonni, minglab olomonni, misol uchun 50 ming, 30 ming, 10 ming odam minglik olomonni bir joyga to'planishi juda xavfli narsa. Qaltish narsa. Endi men aytayotganimning sababi, Bobomurod, esingizda bo'lsa, o'tgan asrda mana uchrashuv degan hazil filmda Ergash Karimov o'sha futbolniga qiziqib ketganidan hatto to'yni ham unutib qo'yadi. Voya! Voya! Rombozi bu! Nimasi bu? Nomad, o'ynolmasang, o'rtaga tushib nima qilasan? Boshimni devorga urib, majaqlab tashlayman. Yo'q, to'ppa tuzuk o'ynab turuvding. Ha? Oyog'ingni qopqa deyishman, mana bizga uzat. Bu qopqani shu oli yorib tashlaymizmi? Yutuq, sen de olmaydimi? Eh, landovur, landovur, lapashaklar. Havo mavzuda o'zbekni qurultoy eshitirishi O'zbekistonda futbol bemalol tanqidiy fikr aytiladigan maydonmi degan savol javobini izlayapmiz. Endi Malik, sizning fikrlaringiz bormi? Mana shu odamlarni siyosiy faoliyatdan chalg'itish uslubi sifatida parvarishlanmayaptimi futbol degan fikr? Mana Ergash Karimov o'sha to'y qilish fikridan ham qaytadi hatto futbolga qiziqib ketganda. Rasmiy matbuot, siyosiy matbuot mutlaqo faqat yuvib tarash bilan ovora bo'lgan bir paytda futbol jurnalistlari imkon qadar ushbu muammolarni olib chiqishyapti, fikrlarni berishyapti. Shuning uchun albatta bir taxminiy ma'noda ehtimol shunaqa maqsad ham bordir deb degan bir ehtimollik bor albatta. Ya'ni chunki taqqoslash albatta farq nihoyatda katta ekanligini ko'rsatadi. Bundan tashqari yana bir narsaga e'tibor qaratmoqchi edim. Shu legenda deylik, o'sha futbol saytlarida nafaqat futbol haqidagi mashmasha futbol haqidagi vaziyatni, balki ba'zan iqtisod haqidagi yoki umuman shu ijtimoiy hayotdagi muammolarni ham ko'proq bir kommentlar shaklida o'qish mumkin. Shaxsan men o'zim ancha fikrlarni o'qiganman. Nazarimda albatta bu ham qaysidir ma'noda o'qilsa kerak bo'lgan. Ya'ni futbol ishqibozlarining noroziligi ijtimoiy norozilikka aylanib ketishi mumkinmi, Malikjon? Bu savolga javob berish nihoyatda qiyin albatta. Malik, Bobomurod, shunaqa tariximizda bo'lgan. Mana biz zilziladan keyin Rossiyadan kelganlar o'zlari Toshkentda uy qurib qolib ketgan, toshkentliklar Qurbaqobodga chiqarib yuborilganda norozi bo'lgan. Shunaqa norozilik bo'lib turgan va birdan o'sha Paxtakor stadionidagi yutqizuqdan keyin odamlar noroziligini ifoda qilib,
ketgan. 60-yil yillarda shunaqa narsa bo'lgan, bir millatchilik ko'rinishlari, norozilik ko'rinishlari bo'lgan shunaqa narsa. Bugun ham shunaqa narsaning ehtimoli bormi? Bir stadionga shuncha ming odam yig'ilgan paytda. Umuman O'zbekistondagi umumiy vaziyatga agar qaraydigan bo'lsak, bu yerda qandaydir bir ehtimoli turtki katta bir narsaga olib kelishi mumkin. Mana shu ehtimoli turtki ehtimol rostdan ham futboldagi bir norozilikdan kelib chiqishi mumkin yoki ko'cha kuydagi boshqa bir hodisadan kelib chiqishi mumkin. Har holda O'zbekistondagi shunday vaziyat yetilgan, bu yetilgan vaziyat anchadan buyon mavjud, ammo qandaydir bir turtki kutayapti. Shu ma'noda futbol bo'yicha norozilik albatta mana shu turtki vazifasini o'ta berishi mumkin. Malik Mansur fikrlari edi. Bobomurod, sizning fikrlaringiz qanaqa? Boya shunaqa gapni boshladingiz siz. Chunki sizni aytgan gapingizdan shunaqa tushundimki, o'sha xavfsizlik tizimi vakillari, o'sha militsiyaning kattalari mana shu katta olomon ijtimoiy portlashi mumkinligini sezayotganday bir ishoratni berdingiz menga. Haqiqatda bizda futbolga e'tibor katta hukumat tarafidan ko'p aytiladi rasmiy matbuotda, lekin aslida aynan futbol o'z holiga tashlab qo'yilganda, agar futbolni rivojlantirishni xohlaganda, misol uchun boshqa chora yo'llari bor, oddiy yo'llari. Lekin rivojlantirilmayotganini sababi ham shu, muxlis ko'p kirsa, o'sha ijtimoiy portlashlarga turtki bo'lib qolishi mumkin. Qandaydir besparyatka, nima deydi, tartibsizliklar, mag'lubiyatlardan keyin aytib bo'lmaydi-da, jamoa yutqazib qo'ysa bir narsalar bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun futbolda bo'ladigan nimalar ijtimoiy bir portlashlarga aylanib ketishi mumkin. Agar buni kimdir nima deydi, shundan foydalanib qandaydir siyosiy kuchlar shuni jurnalistlar qilish mumkinmi shu narsani, ya'ni tashkillashtirishingiz mumkinmi? Mana jurnalist o'laroq maqola yozib, masalan, kecha bitta maqola yozdingiz, Bobomurod, ko'p odam sizga xafa bo'ldi, ya'ni xursand bo'lganlar ham bor. Odam xafa bo'lsin, men muxlis rizoligi uchun yozmayman maqolani. Muxlis hamisha shunaqa bo'ladi. Yutsang maqtaydi, yutqizsang seni so'kadi. Ularni bir gap aytamanda, Paulo Coelho degan yozuvchi aytgan. Sen odamlarni rozi qilib boshlasang, odamlarni roziligi uchun harakat qilib boshlasang, shu zahoti odamlarni quliga aylanib boshlaysan degan. Sen yaratganni rozi qilishga harakat qilginki, doim yaratganni quli bo'lib qolasan. Men muxlis fikr bilan hech qachon qiziqmaganman. To'g'ri, muxlislarni hurmat qilaman, lekin u muxlis, u bitta jamoani yaxshi ko'rdim. Mana qarang, men Paxtakorni tanqid qilganman boshida. Paxtakor muxlislar haligacha meni yomon ko'radi. Yaqinda Dinamo Samarqandni tanqid qildim. Endi samarqandliklar ham Bobomurod Abdulla unday, Bobomurod Abdulla unday. Muxlis rizoligi uchun yozilmaydi maqola. Haq gap qanday bo'lsa shunday yoziladi. Nima desa deyaversin muxlislar. Nima deydi? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deydi. To'g'ri. Endi mana hozir Nasaf Lokomotivni o'yini boshlanishi kerak-a bugun. Boshlanib bo'ldi bir boshlanib bo'ldi. Shoshib turgan bo'lsangiz, endi eshitirsimizdan nihoyasiga yetyapti. Bemalol. Demak, Malikjon, boyagi nima davom ettirsak, ya'ni odamlarni bir joyga yig'ilishidan qo'rqayapti mana xavfsizlik xizmati xodimlari. Ayni paytda bu odamlar yig'ilgan, o'yin bor, o'yin gohida o'yinchilarni o'yini, gohida muxlislarni xursand qiladi, gohida xafa qiladi va bu o'rinda yonida jurnalistika ham bor. Erkin jurnalistika. Buni oxiri nima bo'lishi mumkin endi, Malikjon? Bir ijtimoiy to'lg'anishlarga bir zamin bor-da, masalan, futbol maydonidagi so'z erkinligi. Shuradagi siz to'g'ri tushungan bo'lsam, aytmoqchisizki, ya'ni futbol sohasidagi erkin jurnalistika mana shu noroziliklarni qaysidir ma'noda bir yo'nalishga boshqarish mumkinmi? Shu ham bor, ya'ni tarqalib ketishi, ya'ni yuqumliku mana so'z erkinligi, yuqumli holat bu. O'sha futbol maydonidan tashqariga chiqib ketishi ehtimolini so'rayapman-da. Ya'ni bu odamlarni yo'naltirishi, mana norozimiz deydi. Nimadan norozisidan? Suriyadan norozi. O'yinchilardan norozi. Qolaversa futbol federatsiyasidan norozi. U yoq ketaveradi endi. Albatta shunday bo'lish kerak, chunki bu qaysidir ma'noda tadrijiy jarayon o'z-o'zidan, ya'ni qaysidir ma'noda kichik bir yo'nalishda boshlangan norozilik, agar asl sababi qidirilsa, bu katta bir narsaga borib taqalishi bu ayon. Xususan O'zbekistondagi vaziyat uchun. Shu ma'noda albatta futbol sohasida boshlangan o'sha ijtimoiy muammolarni qidirish, ularni ildizini topish va nimaga taqalishini anglash, albatta bu o'z-o'zidan kattaroq bir narsaga olib borish mumkin. Albatta buning uchun ko'proq endi o'sha suhbatimiz boshida aytib o'tganimizdek, jurnalistlar o'sha o'zlari belgilagan chegarani ko'proq surishlari kerak. Yanglishmasam, sekin asta bu chegara, agar mana shu muhit ushlab turilsa, bu chegara sekin asta surib boriladi.
Endi rahmat Malikjon, eshitirishimiz yakuniga yetyapti. Bomurod, eshitirishimiz yakunida sizdan bir savol so'rasam, mana bu so'z erkinligi izin berilgan o'sha futbol haqidagi jurnalistikada qalamini charxlagan jurnalistlar ijtimoiy siyosiy maqolalar haqidagi jurnalistlarga aylanib ketishi mumkinmi? Shunaqa bir tadrijiy rivojlanish ehtimoli bormi? Albatta, u bemalol. Men nima desam, jamiyatni bir ulkan daraxtga qiyoslasak, futbol shuni bir shodasi yoki bargida. Bitta bargi orqali sekin ildiziga borib bu daraxt chirib bo'lgan. Kasal daraxtdan sog'lom barg chiqmaydi, sog'lom shoda chiqmaydi degan fikrni hamma biladi, hatto muxlis ham biladi. Jamiyat buzilib bo'lganki futbol ham buzilyapti. Buni anglash uchun katta aql keragi yo'q. Endi o'sha muxlis deganimiz futbol stadioniga kelguncha bir kolxozchi, ishchi, oddiy odam, u ham hokimdan kaltakigan bo'lishi mumkin. Uni ham uyda gaz bo'lmasligi mumkin, uni ham biznes tortib olingan bo'lishi mumkin. Va bir qancha muammolari bor va buning ustiga o'sha aytaylik o'yinchilarni malakasizligi, sudyalar nohaqligi, bularni hammasi qo'shilsa nima bo'ladi? Sizni fikringiz, bir tasavvuringiz bormi nima? Bo'lmoq. Qo'shilsa, misol uchun nima deydi? Hammasini to'kib sochadi. Nima deydi? O'sha Hojivoy aka rahmatli aytganda, stadioningga ham, stadioning direktoriga ham u yoqqa ketaveradi. Oxiri borib kimga borib taqalishini bilasiz o'zingiz. Endi hozircha mana rep bilan boshladik. Rep qo'shiq yozishibdi. Hozir yoshlar orasidagi moda bo'lgan uslubda o'sha rep qo'shiqni tinglash bilan bugungi eshitirishimizga nihoya yasasak, demak, eshitirishimizda ishtirok etgan Bobomurodga, Malikjonga va Farhodjonga tinglovchilar nomidan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat hammaga. Eshitirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Rahmat hammaga. Ura! Futbolchilarimiz jahon chempionatiga chiqishdi. Va qachon biz ham shunaqa deb baqirar ekanmiz, ha? Qilma o'rtoq o'rganib qoldi. Bilasanmi, qanaqa ishonganim uchiga nech pul yutqizdim, bilasanmi? Hey, yutib boru. Jahon chempionatiga borib ustida Braziliyada bittadan Marusiya yalab ketilmaydi. Ha, mana bu tema eshitdinglar, futboldan siqilganlarga bag'ishlanadi. Chempionatga chiqa olmagan futbolchilar deb alamdan yo'qdik, mana sizlarga rep. 3 kun 4 kun o'chirda turib qiynalib bilet oldik. Braziliyaga bora olmasdan yana shu yerda qoldik. Koreya Eronning o'yinini ko'rdik. Qaysi kallay bilan yana o'zingga gol urding. Bo'lak kerakmi, qur berdik. Fanat bo'lib tur berdik. Hali ham shu ahvol, qarochi tafirga tamirdik. Yugurishingdan foyda yo'q, udarlardan foyda yo'q. Amallab yutganing 5 ga 1 dan foyda yo'q. Ana orzularimiz, ana umidlarimiz. Jahon chempionatiga chiqa olmadik. Yana chempion bo'ldi, sallandi futbolga ishtiyoqim bo'ldi, yig'lama siqilma nima bo'lsa bo'ldi, salli ko'rmagan joylarni yoshli ko'rib keldi. Bu ketishda yoshlar kuchayib ketadi, kerak bo'lsa Messi Ronaldoni yetadi, Dubay terma jamoa damini oladi, salomiga kubokni shu yoshlarimiz oladi. Ana orzularimiz, ana umidlarimiz, jahon chempionatiga chiqolmadik yana. Futbolini uladan kam joyi yo'q, jahon chempionatiga chiqolmadik, balki nazar to'lada Ermatov degan hakam yo'q. Oradan vaqtlar o'tdi, jahon chempionati. Assalomu alaykum aziz futbol muxlislari. Mana bugun sizlar bilan to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston Braziliya o'yinini kuzatmoqdamiz. Mana hozir keldik, oldin bo'ldi, Jeparov zarba, gol! Dip etamiz Xudo xohlasa. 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 Dip etamiz